Qimirlama, qimirlama, mana qaychini uchi o'tkir. Ona, bittaroq olib keldim. Olib borib berda, pulini qaytarib olib kel. Puliga mana yeb kelaman. Toshni tomirini yeb, pulni qaytarib olib kel dedim man senga. Hop. Qimirlavermasan ham. Och, og'zing och. Tishlama qo'limni. Mahkam ushla, e. Buni мороженое yeyishdan oldin o'ylash kerak edi. Och! Endi sen og'zing och. Och! Voy, qayerga qochyapsan? Ana shira qo'yganim qayerga ketdi bu? Mana shunaqa paytda mana kerak bo'ladi bu. Ko'tar, bo'yning ko'tar. A, yaxta ekan. Ha? Issiq bo'lsinmi? Qizi yopdi endi. Bir yoqda bir qizdiryapti deysan. Qitig'im kelyapti, aya. Qimirlama, yot. Arqonga shashka o'ynasa bo'lar ekan, a? Qani, shashka o'ynay, jinnimisan, bo'lmaydi-ku. Man aytganim yo'q-ku, bu aytyapti-ku. A, jim o'tirib chiqyapti hozir. Qattiq qilyapsan. Nima qildilaring yana? To'n kirgan oyog'iga. Shoshma. Ona, keling, keling, keling. Ona, aytdilar, hidlay, kallasi shamollashdan olar ekan. Yaxshilab hidlasan. E, ko'zimga kirdi. Ay, chuqur chuqur hidla. Burning achib ketishi kerak. Uyga ham olib kir, viruslar o'lsin. Yana ehtiyot bo'l, cho'g'ini yerga tushirma. Hay. Nima, shalg'am yemayman, kartoshka yeyman. Kim aytdi shu gapni? Nimaga yemaysan shalg'am? Yaxshi-ku. Зубной pasta qayerga qolibdi endi? Kim aytdi senga issiq choynakka tek deb? Ha, men bilmadim-da. Nima bo'ldi buningga? A, qo'shnini сварка siga qarabdi. Ay, og'riyapti. Jim, Ha. o'zingiz qayerga ketyapsiz? Xon saroyni shu yil topshiriladigan orzular loyihasidan 100% to'lov qilsa agar, kvadrat metri 11 million 990 mingdan ekan. Yoki boshlang'ich to'lov qilsa, qolganini muddatli to'lovga 24 oygacha bo'lib to'lasa bo'ladi. Men o'shani ko'rib kelay. Ey, sandiraqlab yurmay darrov qayting. Ay. Aya, qo'limdan ari chaqib oldi. O'l arini uyini kavlamay. Bor, ukang qo'liga loy sur. Ha. Ha, Tozajonga tegdi bu sumarlar. Aka, o'zi shunday qilinadimi? Men bilaman, shunday qilinadi, qil tamom. Ay, loyni shunday shuvaydimi? Ay, bular odam bo'lmaydi bular.